Katta qirg'in yillarida nohaqdan tortgan jabr zulmlari, ruhiy va jismoniy bosimlariga qaramay Anna Qilich Atakayev butun umr prokurorlik kasbida halol va pok xizmat qildi. Nohaqdan yoki Sovet hukumati bergan cheksiz kuch-qudratdan foydalanib hech kimga zulm qilmadi. Aksincha, yoshu qarining duosini oldi. Shu bois bo'lsa kerak, xalqning e'tirofi va hurmatiga sazovor bo'ldi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi. Efir. Bugungi qahramonimiz Qoraqalpoq zaminida o'sib ulg'aygan huquq posboni Anna Qilich Adakayevdir. U 1896-yilda Sho'raxon uyezdining Kaltaminor qishlog'ida dunyoga keladi. Otasi Adaka kambag'al dehqonlardan bo'lib, otasidan 7 yoshida yo'q yetim qoladi va meros sifatida unga o'tgan 2 tanob yerda dehqonchilik bilan shug'ullanib kun kechiradi. O'sha paytlarda oddiy dehqonlar mahalliy boylardan nafaqat yer, balki kelgusi hosil hisobiga yer, urug' va boshqa hayotiy zarur mahsulotlarni ham ijaraga olib hayot kechirishga majbur edi. Ustiga ustak 1905-1908 yillarda Chor Rossiyasining markaziy rayonlari qattiq qurg'oqchilikni boshdan kechirib, Turkiston o'lkasi ham qurg'oqchilikdan qattiq zarar ko'radi. Natijada Adaka dehqonchilik qilish uchun mahalliy boy Xalnazar Minarboyevdan olgan qarzini to'lay olmay, kasob bo'ladi. Shundan so'ng Adaka mahalliy boylardan bo'lmish Odamboy Sultonovdan 20 bosh qo'yini ijaraga oladi. Hayotni og'ir zarbalarini, moddiy qiyinchiliklarini ancha erta boshidan o'tkazgan Anna Qilich qo'ylarni mehr bilan boqishni boshlaydi. Shu bilan birga bozorda jun va teri olib chiqib sotish bilan hattoki shug'ullanadi. Anna Qilich dastlabki ta'limini mahalliy eski usuldagi maktabda olish bilan birga Odamboy Sultonovning o'sha qo'l ostida ham ishlay boshlaydi. Bir so'z bilan aytganda, Anna Qilich yoshligidanoq ta'lim va ishni birgalikda olib kelish malakasiga ega bo'la bordi. 1917-yil To'rtko'l aholisi uchun bu juda ham bir katta jiddiy o'zgarishlar yili bo'ldi. Endigina hokimiyatga kelgan deylik bolsheviklar hukumati Rossiyaning markaziy shaharlarida nazoratni o'rnatgach, To'rtko'lda ham o'z tartib qoidalarini o'rnata boshladilar. Va tez orada tumanda o'z ta'sirini kuchaytiradilar va o'z saflariga hattoki o'sha mahalliy millat yoshlarini ham faol jalb qila boshlaydilar. Bolsheviklar zudlik bilan qishloqlarda partiya yacheykalarini va boshqa bolsheviklar manfaatlariga xizmat qiluvchi sovet tipidagi tashkilotlarni qurishga kirishdilar.
Shunday qilib, 1921 yilda butun To'rtko'l tumanida yangi tashkilot, ya'ni qo'shchi uyushmasi tuzildi. Hamda uning asosiy vazifalari qilib yersiz va kambag'al dehqonlarning manfaatlarini himoya qilish maqsadida ularni birlashtirish asosiy vazifa sifatida ushbu qo'shchi uyushmasining asosiy bir amalga oshiradigan vazifa sifatida biriktirib berildi. Qo'shchi ittifoqi go'yoki hammaning tengligini e'lon qildi. Badavlat xonadonlar va shu bilan birga diniy, ya'ni ruhoniy tarzda tarbiya ko'rgan insonlarning, xonadon oilalarining ta'sirini susaytirishga intildi. Kambag'al va o'rta dehqonlarni sovet idoralarining qurilishida iqtisodiy va madaniy taraqqiyotda ishtirok etishga chaqirdi va bunda qo'shchi uyushmasi shubhasiz o'sha davrlardagi madaniy ma'rifiy ishlar olib borishda va shu bilan birga kasaba uyushmalari tashkilotlari va sovet muassasalari faoliyatiga o'sha kambag'al dehqon oilalardan yetishib chiqqan shaxslarni keng miqyosda jalb etishga faol harakat qildi. Bir so'z bilan aytganda, ya'ni 1924 yilga kelib olib borilgan o'sha sovet hukumatining keng miqyosli mana shu qo'shchi uyushmasi atrofidagi ishlari natijasida 1924 yilga kelib qo'shchi uyushmasi o'zida qariyb 200 mingga yaqin odamni o'zaro birlashtirishga muvaffaq bo'ldi. 1921 yilda Annaqilich Adakayev faol ishtirokchilardan biri sifatida qo'shchi ittifoq yacheykasi kotibi etib saylandi. So'ngra qishloq sovet kotibligiga nomzod qilib ko'rsatildi. Bu xizmat faoliyati davomida oddiy fuqarolarning huquqlarini qattiq turib himoya qildi. Yersiz dehqonlarning huquqlari uchun kurashdi. Yer uchastkalarini adolatli tarzda qayta taqsimlashda faol qatnashdi. Insoniylik mezoniga ko'ra ish tutdi. 1925 yilda Qoraqalpoq avtonom viloyatining tashkil topishi xalq turmushidagi muhim voqea bo'ldi. O'z navbatida mahalliy kadrlar fursatdan foydalangan holda aholining teng huquqliligi va manfaatlarini himoya qilishga intildi. 1926 yilda Annaqilich Adakayevning viloyat prokurori yordamchisi etib tayinlanishi xalqning ruhini ko'tardi. Ularning qalbida bizning ham endi o'z himoyachimiz bor degan g'urur hislarini uyg'otdi. Annaqilich Adakayev bir necha yil mobaynida viloyat prokuraturasida ishlagan. Dastlab u viloyat palatasida prokuror yordamchisi sifatida mahkumlarni qamoqda saqlashga doir qonun qoidalarga qanchalik rioya etilayotganligini nazorat qilish bilan shug'ullanadi. Annaqilich Adakayev 1927 yil aprelda Qo'ng'irot tumani prokurorining, shu yilning sentyabr oyidan boshlab esa To'rtko'l tuman prokurorining yordamchisi sifatida mehnat faoliyatini olib borgan. Bu yillarda Annaqilich Adakayevning asosiy vazifasi barcha davlat organlari, xo'jalik muassasalari va fuqarolar xatti-harakatining qonuniyligini hamda mahalliy davlat hokimiyati qarorlari va farmoyishlarining qat'iy bajarilishini nazorat qilishdan iborat bo'lgan. 1928 yilda Qoraqalpog'iston avtonom viloyatida o'sha rayonlashtirish amalga oshirildi. Bunda ma'muriy jihatdan viloyat 4 ta tumanga bo'lindi. Ularning har biri volslardan iborat, ya'ni o'sha paytda jami 26 ta vols bo'lgan. Volslar qishloq sovetlariga ajratildi. 4 pog'onali boshqaruv tizimi sovet hukumatining siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy madaniy faoliyatini ilgarilashini cheklab qo'ygan bo'lib, shu sababli o'sha 1928 yilning 27 martida viloyat ijro qo'mitasi prezidiumi 3 bosqichdan iborat bo'lgan boshqaruv tizimini ishlab chiqdi. Bunda okrug va volslarni tugatish to'g'risida qaror qabul qilinib, viloyat, tuman, qishloq kengashlarini boshqarish tizimi qabul qilindi. Annaqilich Adakayev ham yangidan tatbiq etilgan boshqaruvga doir tartib-qoidalar natijasida Shabbas o'sha viloyati tashkiliy byurosini raisi etib tayinlanadi va shu bilan birga u 1928 yilda viloyat ijroiya qo'mitasiga a'zo etib saylanib, Shabbas tumani ijroiya qo'mitasi bir yildan so'ng esa To'rtko'l tuman ijroiya qo'mitasi raisi lavozimlarida faoliyat ko'rsatdi. 1929 yilda
Qoraqalpog'iston avtonom viloyati kengashlarining 3-chi qurultoyi bo'lib o'tdi. Unda Anna Klich Adakayev Markaziy ijro qo'mitasi a'zosi, Qozog'iston avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi Sovetlarining 7-chi qurultoyiga delegat etib saylandi. Uning delegatsiya tarkibida ushbu qurultoy ishidagi faol ishtiroki o'sha davrdagi Sovet boshqaruv organlarining, ya'ni elitar qismining nazariga tushib, Anna Klich Adakayev Qozog'iston Sovet Sotsialistik Respublikasi Markaziy ijro qo'mitasi a'zoligiga saylandi. Alohida ta'kidlash o'rinliki, bu o'sha davrda yuksak tarzdagi, yuksak darajadagi bir lavozimlardan hisoblangan. Ayni shu davrda Sovet hukumatı qishloqlarni sovetlashtirish, shior ostida dehqonlarni tabaqalashtirish ishlarini kuchaytirdi. Lekin bu siyosat birinchi navbatda ma'muriy buyruqbozlik hamda majburlov choralariga asoslangan edi. Aholining og'ir turmush sharoiti va shu bilan birga an'anaviy tamoyillarning, ayniqsa o'sha musulmon jamiyati tabiiyki shunday edi, ayollarga nisbatan diniy qarashlar asosida shakllangan munosabatning saqlanib qolishi, qolaversa butun mintaqada Sovet ittifoqiga qarshi norozilik ko'rinishidagi kayfiyatning kuchayishiga, shuningdek ichki migratsiyaning juda katta bir darajada yuqorilashiga olib keldi Sovet hukumatini shu qishloqlarni sovetlashtirish shiori ostidagi ishlari. Bu esa tabiiyki o'lkadagi mahalliy aholining keskin noroziligiga qarshiligiga uchradi va natijada og'ir bir ijtimoiy siyosiy qaysidir ma'nodagi muhit shakllandi. 1920 yillarning oxiri, 1930 yillarning boshlariga kelib vaziyat yanada yomonlashdi. Qishloq xo'jaligini kollektivlashtirish, boy xo'jaliklarni tugatish boshlandi. Ruhoniylar va dinga qarshi kurash kuchaydi. Jamiyatda Sovet hukumatini o'ylamasdan, aholining ijtimoiy, siyosiy hamda diniy qarashlari bilan qiziqmasdan amalga oshirilgan yuqoridagi chora-tadbirlar natijasida aholi orasida bolsheviklar tuzumidan norozilik avj olib bordi. Masalan, toshkentlik jadid taraqqiyparvar G'ozi Yunus Rossiyaning markaziy o'lkalaridan rus aholisining Turkistonga ommaviy tarzda ko'chirib keltirilishini Xol balo nomli maqolasida bugun mamlakatimizda bo'lib turgan buzuqchilik va yaramasliklar to'g'risida kundalik matbuotda yozilib turgan dod hasratni bir yerga to'plasangiz, esketar darajada bir dahshat ko'z oldingizga kelib bosadi. Atrofni tamom har xil bandit, o'g'irlar, jinoyatchilar bosgan. Buning sababi nima? Bizningcha buning eng muhim sababi mana shu bo'lsa kerak deb qayd etgan edim. Ilgarilar har bir shahar va har bir qishloqda xalqning pishiq hisobi bo'lgani kabi chetdan keluvchilarning ro'yxati qoldirish ishi anchagina tugal edi. Binobarin chetdan keluvchi, ketuvchilarni taxminiy bo'lsa ham bilish mumkin edi. Mana bu muhim xususiyat bir necha yildan beri yo'qolib, mamlakat buzuq kishilar bilan xiyla o'raldi. Bu keluvchilarga na hisob bor, na kitob. Bu tun turgan shahrimizning to'g'ri hisobini bilmaymiz. Bilaman deb da'vo qiluvchilarning so'zi ham havodan olingan bekorchi bir gapgina bo'lib qoladi. Kim bila oladi? Bu keluvchilarning quchog'ida qanday unsurlar bor? Uni bilish qiyin. Ular bir shaharga kelib mehmon bo'lganlari bilan o'zlarini ro'yxat qildirmasdan istaganlaricha yuribdilar. Qaysi shaharning gulisiz, qaysi chamanning bulbulisiz deb so'rab bilguvchi yo'q. Hech shubhasiz aytib bo'lardiki, mamlakatimizda har xil jinoyatchilarning kuchayishi ko'pincha shu tayini yo'q muhojirlar hisobiga borayotib deb ta'kidlagan. Tabiiyki, bunday haqsizliklar Anna Klich Adakayev va u mansub bo'lgan mahalliy xalqning ham qattiq noroziligiga olib keldi. Ushbu norozilikni bostirish uchun 1929 yil avgust oyida OGPUning viloyat boshqarmasi Shabbas tumanida Aksil inqilobiy qo'zg'olonchilar guruhi mavjud degan soxta bir tashkilotni o'ylab topadi va Qalandarxon va Beybozor qishloqlarining aholisidan Xolniyoz Qurbonniyozov, Masharib Mamutov, Rahmon Aripov, Utab Maqsum Nurumbetov, Fozil Ahmedov, Ibrohim Nurmanov, Sarkoplik Qutum Qultemirov, Qorazimbet Hoji Baqolov, Niyoz Fayzulin kabi kishilarni hibsga oladi.
Umuman ushbu ish doirasida jami bo'lib 124 kishi qamoqqa olinadi. Halol va vijdonli inson bo'lgan Anna Qilich Adakayev jinoiy ishga doir barcha jihatlarni chuqur o'rganib, jinoiy ishning o'ylab topilganligini, Shobosh tumanida hech qanday aksil inqilobiy tashkilot mavjud emasligi to'g'risida o'z xulosasini prokuror sifatida taqdim etadi. Biroq qatag'on mashinasi allaqachon katta kuch bilan olg'a siljib borardi. Uni uzluksiz yurib turishi, to'xtab qolmasligi uchun minglab odamlarning qoni yoqilg'i sifatida kerak edi. Natijada 1929 yil yanvaridan 1930 yilning mayigacha Qoraqalpog'iston avtonom oblast tomonidan 298 ta boy xonadon tugatilib 147 kishi otib tashlandi. Vijdonli prokuror Anna Qilich Adakayevning sovet hukumatı amalga oshirayotgan bunday razil siyosat qonuniga qarshi hamda insoniylik fitratiga mutlaqo zid ekanligi to'g'risidagi chaqiriqlarga hech kim quloq solmadi. Biroq bolshevik jallodlari Anna Qilich Adakayevni yuqorida nomi keltirilgan jinoiy ishga halol va vijdonan nuqtai nazardan yondashuvini shunday qoldira albatta olmas edilar. Shundayligicha qoldirmadilar ham. 1931 yilda Qoraqalpog'iston avtonom viloyatining AGPU boshlig'i Belaganov Sovet partiya organlariga ariza yuborib, Anna Qilich Adakayevni o'z ijtimoiy kelib chiqishini yashirganlikda ayblaydi. Jumladan Belaganov yuborgan arizasida shunday deydi. Anna Qilich Adakayev otasi o'zining o'tmishda savdogar bo'lganligini yashirgan. Viloyat prokuror lavozimida ishlagan vaqtida begona unsurlar bilan aloqada bo'lgan va boy xonadonlarning jinoiy harakatlarini aniqlash borasida bir ishlarni olib borish suskashlikka yo'l qo'ygan. Kolxoz rais sifatida esa quloqlarini o'z uylariga quvib chiqarishda jonbozlik ko'rsatmaganlikda, qat'iy choralar ko'rmaganlikda ayblagan. Bularning barchasi uning viloyat prokuror lavozimiga noloyiq shaxs ekanligidan dalolat beradi deb yozadi. Mana shu ayb bloga agar biz diqqat bilan e'tibor beradigan bo'lsak, Sovet mana shu prokuror Belaganov tomonidan keltirilgan iddaolar aslida Anna Qilich Adakayevni millatparvar, mahalliy xalqqa nisbatan qayishgan bir prokuror sifatida namoyon bo'ladi. Chunki bugungi kun nuqtai nazar bilan va umuman adolat tamoyili nuqtai nazaridan qarab ko'radigan bo'lsak, Anna Qilich Adakayev boy xonadonlarni jinoiy javobgarlikka harakatlarni aniqlash borasida jonbozlik ko'rsatmagan degan ayblov aslida ularga nisbatan qaysidir ma'noda huquqiy o'zini yordam berganligini anglatadigan bo'lsa, shu bilan birga u quloq qilingan shu bechora hol bir oilalarni ham qaysidir ma'noda ijtimoiy nuqtai nazardan, siyosiy va huquqiy nuqtai nazardan qo'llab-quvvatlaganligini anglatadi. Mana shu ayblovni o'zi bugungi kunda adolat ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, Anna Qilich Adakayevning o'sha davrdagi huquqni juda chuqur tushungan va o'z ishini har doim prokurorlik ishini har doim adolat mezoni asosida olib borganligini anglatadi deb o'ylayman. Natijada Anna Qilich Adakayev 1931 yil 3-mayda lavozimidan chetlashtirildi va ishi kelgusida 6 oy davom etgan tergovga topshirildi. Tergov mobaynida unga partiyaviy ogohlantirishdan so'ng ham prokuratura ishida olg'a siljish kuzatilmaganlikda, kambag'allar ishini ko'rib chiqishda sinfiy xushyorlikni yo'qotganlikda, ijtimoiy kelib chiqishini yashirganlikda, kolxozlarga odamlarni qabul qilishda sinfiy kelib chiqishga bee'tiborlik bilan qaraganlikda ayblandi va hayfsan bilan jazolandi. Umuman olganda, Anna Qilich Adakayev 6 yil mobaynida prokuraturada ishlab, halol va vijdonli tarzda o'z faoliyatini olib bordiki, bu AGPU rahbariyatiga ham, uni bir necha yil davomida ta'qib qilgan markazdagi vallomalarga ham yoqmadi. 1933 yilda unga nisbatan yana partiya jazosi qo'llanildi, ammo Anna Qilich Adakayev butun ittifoq kompartiyasi, bolsheviklar markaziy qo'mitasi huzuridagi partiya nazorat qo'mitasi partiya hay'at yig'ilishida o'zining aybsiz ekanligini isbotlashga muvaffaq bo'ldi. Shundan so'ng Anna Qilich Adakayev To'rtko'l tuman sanoat korxonasida Qoraqalpog'iston SSR davlat muassasalari xodimlari kasaba uyushmasi boshqaruv raisi, To'rtko'l tuman ijroiya qo'mitasi instruktori, tuman tayyorlov qo'mitasi vakili, yo'l bo'limi boshlig'i lavozimlarida ishladi.
Shu bilan birga u turli kurslarda malaka oshirib, qo'shimcha ta'lim olish bilan mashg'ul bo'ldi. Masalan, 1936-yilda u davlat muassasalari ishchilari uyushmasining vakolatli vakili sifatida viloyat partiya qo'mitasi qoshidagi targ'ibotchilar kursini o'qib tamomladi. Shunday u Toshkentdagi kasb-hunar ishchilari to'g'ri kursida 1937-yilda esa boshqaruv organlari uchun tuman vakillarini tayyorlash, 1938-yilda esa Toshkentdagi targ'ibotchilarni qayta tayyorlash bo'yicha 4 oylik kurslarni muvaffaqiyatli tarzda bitirib chiqdi. 1939-yil iyul oyidan boshlab Anna Qilich Adakayev To'rtko'l tuman ijroiya qo'mitasining deputati 1940-yilda esa Respublika kooperativ ittifoqi raisi etib tayinlandi. Urushning og'ir yillarida boshqaruvning muhim yo'nalishlaridan biri To'rtko'l tuman iste'molchilar uyushmasiga atoqa rahbarlik ham qildi. 1943-45-yillarda esa To'rtko'l tuman kengashi raisini birinchi o'rinbosar sifatida fidokorlik bilan mehnat qildi. Odamlarni urush sharoitidagi og'ir ijtimoiy iqtisodiy qiyinchiliklarni bartaraf etishga qo'ldan kelgancha yaqindan yordam berdi. Va 1954-yilda Anna Qilich Adakayev tug'ilib o'sgan qishlog'iga qaytib, umrini oxirigacha shu yerda yashadi. Anna Qilich Adakayev 1966-yil 14-martda 70 yoshida vafot etdi. Anna Qilich Adakayevning ikki farzandi Muhammad va Ortiq ham otasiga o'xshab el yurtni duosini oladigan, sidqidildan xalqqa xizmat qiladigan jasur o'g'lonlar bo'lib voyaga yetdilar. Bugungi kunda ularning avlodlari bobolari naslini sharaf bilan davom ettirishmoqda. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling. Thank you.